Assalomu alaykum dostlar. Xudo xohlasa bugun 16 dekabr sanasına göre To'rtko'l dehqon bozor yarmarkasidan sifatli ajoyib go'shtlarni bir qator sizlarga narx navosini bilib beramiz obunachilar. Xudo xohlasa kanalda yangi bo'lsanglar obuna qo'shib unutmanglar do'stlar. Xudo xohlasa bugun videomizni oxirini ko'rasizlar degan umiddamiz. Videomiz o'ta qiziqarli, o'ta sifatli chiqadi xudo xohlasa do'stlar. Kelasizlar. Sifatli ajoyib go'shtlarimizni bir qator narx navosini ko'rsatib o'tamiz. Uka, ko'rsatib ber. Yine xudo xohlasa o'zlarimizni go'shtlarimiz bir qator go'shtlar bilan tanishtirib o'tamiz. Так, bismillah. Yana bir marta assalomu alaykum do'stlar. Xudo xohlasa bugun 16 dekabr sanasiga göre o'zlarimizning go'shtlarimizdan boshlaymiz. Ajoyib sifatli go'shtlar xudo xohlasa juma aksiya dedik. Xudo xohlasa juma aksiyamiz bugundan ne dedi? Odamlarga qiziqarli bo'lsin deb keyingi juma aksiyamizda o'tacha o'zgacha yangilik bo'lyapti. Obunachilar, sizlarga shu bakam ko'ring dedim. Bugun ham xudo xohlasa bor, juma aksiyamiz bordan yana ijollarimizni 85 ming so'mga tushirib tashladik. Aksiya bahada juma aksiyasi obunachilar. Go'shtlarimiz 95 ming so'mdan bor, 90 ming so'mdan olasizlar. 5 kilo alinglar 90 dan keyin bir dana 1 kilo yog'idan beramiz obunachilar. Qo'rg'on suyaklarimiz bor yana. 75 buna 70 beramiz. Bu arada qo'ldan kelgancha biz sizlar uchun xizmatdamiz, lekin keyingi hafta 5 kun o'zgacha ajoyib video ham bo'ladi, yangilik ham bo'ladi, bomba aksiya ham bo'ladi do'stlar. Bu arada sir faqat sir, uni aytsak qiziq kamera. Boshqa ukalarimizni, og'alarimizdan bir qadar tushirib o'tdik. Так, bu yoqda ekan, zanit ekan. Assalomu alaykum, armanglar. Ishlar yaxshimi, Farruh? Nechta ahvollar? Ne bu jillichilik bo'lib, ne yangiliklar bor bugun, xudo xohlasa? Nastan yurdik, bilinmaydi, bu yoqdan yangilik etmasak bo'lmas. Navo, Xudo xohlasa bizadan arzoni shunaqa bo'lmagan-ku, xudo xohlasa bundan keyin ham bo'lmaydi. Endi xalqni o'ylagan holda qo'ldan kelsa. Alloh manfaatli bo'lishi uchun. Ova, obunachi aytganimdek, bu hafta faqat chala boshlandi, bu hafta lekin o'zgacha bo'ladi lekin to'g'risi. Nega nima plana kiritildi. Ustunda ishlab, ommaga chiqadi. Proyektda netildi, kiritildi. Bo'ldi. Bu nima bu, xudo xohlasa yana bu. Bu ijjan to'polanish shart emaski, yarmarkada yo'q, yana biroz kerakmidi? Ova, Просто o'zim shunday ishlasim keldi, g'ijduvonsiz shashlik. G'ijduvon. Haqiqiy Buxoroni narsani shashligini ta'mini beradigan ijjan ish shu. Buni chizimdan qo'yib beramiz xudo xohlasa. Bahasi 90 ming so'm, 3 kilo sala, yarim kilosi bo'ldi. Farruhbek obunachilarga esa 5 kilosi 1 kilo qo'shib berik shuni. 5 kilosi 6 kilosi muzmi? Ava, 5 kilo pul to'laydi, 6 kilosi muz. Shu obunachilarga qo'yib berik. Isbetasalar bugun ertang bo'ladi xudo xohlasa. Bo'ldi. Namozga ko'ramiz. Ma'qul keldi. Go'shtlarimiz nima go'shti bu hozir bugun? Qachon? Sifat qachon? Sifat. Necha so'mdan beramiz? To'ychilara 5 kilodan o'tsa degandik. Go'shtning bahasi 95. 5 kilo. Do'stlar, videomiz odam boradi, shu an aytdik. Assalomu alaykum, marmanglar. Nechta ahvollar, nechta ishlar? Necha so'mdan bo'lib turibdi go'shtlar xudo xohlasa? Go'shtlarimiz 95 ming so'mdan. 100 öküz go'shti joylarga beramiz. Öküz go'shti. Xulosa, bu birinchi mesut bo'lib, endi 5-jumaya bir aksiya bo'ng'ilatamiz dedik. Xulosa, nechta aksiyalar bo'ladi? Endi faqat sir dedim klientlarga. Bugun nechta aksiya bor xulosa? Bugun Xudo xohlasa 16 90 yanvar. ming so'mdan beramiz. 90 ming so'mdan. Buqa go'shti. 90 ming so'mdan joyga beramiz buqa go'shtini. Suyaklar necha so'mdan? Suyaklarimiz 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan. Kesib stanokdan. Bag'irlar necha so'm? Bag'ir 80 ming so'mdan kilosi. Чистый suyugi bor.